Yigitler, bo'linglar. Yarım soatdan beri o'tiribmiz. Tezroq qaror qabul qilishimiz kerak. Sal, jiddiy bo'lasan bo'lsa, bu hazil emas. O'chirna qo'y bu telefoningni. Bo'pti, yo'ldan burger olamiz, xo'pmi? Xo'sh, yigitlar, o'tgan kunlar og'ir o'tdi. Qamoqqa tushmaganimiz, bu omadimiz. Nima bo'lsa ham bu o'g'irlikni xitlar ko'rmagan bo'lsa bo'ldi. Ha, onasini emsin seshay. Guvohlar bo'lishi mumkin. Ammo biz toza ishladik, o'ylashimcha. Ha, to'g'ri. Hamma yo'qda xitlar. Kimdir bizni politsiyaga sotgan bo'lsa-chi? Ha, hamma chakagini yopsin. Bu hozir muhim emas, bilyat. Bu nima jinursan? Qani, qarashi nima bo'libdi? Nima muammo bo'lyapti? O'ylashimcha, bu uyda ko'pchilik yashaydi. Ular juda shubhali. Oy, lanat. Bu politsiya. Qo'shnilaringiz shikoyat qilyapti. Kirsam bo'ladimi? Ha, albatta kira qoling. Tushunmadim. Nega stolingizda o'qotar to'pponcha turibdi? Bu haqiqiy qurol emas. U o'yinchoq to'pponcha. Unda keltik shirib ko'ramiz. Voy, blyad, sen jinimisan? Bu o'yinchoq senga nimaga kerak? Ha, mayli aytgancha, senga boshqa gapim bor. Xullas, ishimcha, uchta ahmoq o'yinchoq do'konini o'maribdi. Sizlardan gumon qilayotganlar ko'p, ammo sizlar gangster killersiz. Uchta odam deysizmi? Men unaqa ahmoq emasman. Meni og'alarim ham hech zamonda o'yinchoq o'g'irlamaydi. Biz qorni katta tog'aladanmiz. Hatto dodamni dodasi ham. Yoshligida Kuchinskiy bo'lgan. Keyin biz eski ishlarimizni tashlaganmiz, biz o'zgarganmiz. Qarochi shunaqa gaplar. Mayli, seni tushundim. Men unda boshqa uylarga kiraman. Aytgancha, bu to'ponchani yo'qot. Agar yo'qotmasang, peshonangdan dard chochib qo'yaman. Uzr janob, yo'qotaman albatta. Nima qilyapsiz, yo'q. Bu nima, ishlayapsizlarmi? Bilmadim, nimadir pastga tushyapti shekilli. Yo, blyad, bu nima chot? To'xta, bu axir biz o'margan o'yinchoq, do'kondagi to'pponcha-yu. Shoshmang, buni pulini to'lashingiz kerak. Toshingni ter. To'xtang, ketmang, haqqini to'lang. Derazamni rasvo qildingiz, to'xtang. Meni eshitib ol. Bir tin ham bermayman. Men ustingizdan shikoyat qilaman. Sotga ham beraman. Yarim kechasi. Kim qo'ng'iroq qilar ekana? Onalaringni sana. Eshitaman. O'g'ayni, tirikmisan? Ovozingni eshitganimdan xursandman. Menga qara, ofitser nima dedi o'zi? Siz so'rama, qo'yaver, o'zi nima gap? Biz sizlarni gaplaringizni ozroq eshitdik. Men yangi reja tuzmoqchiman endi. Ha, aytgancha, ofitser bizdan shubha qilandi. Derazani esa rasvo qildi. O'zi qayerdasizlar? Hamma joyda politsiya. Bizni qidirishyapti shekilli. Butun rayon oyoqqa turgan. Seni esa hech kim qidirmaydi baqaloq. Chunki sendan hech kim shubhalanmaydi. Do'stim, men boshqa bu ishlarni qilmayman. Nahoy kerak o'yinchoq o'g'irlar. Yo'q, bu safar boshqacha ish qilamiz. Politsiya bo'la, bankni o'maramiz. Men ertalab senga lokatsiyani tashiman. Hammasi chiki-chiki bo'ladi, yigitlar. Yigitlar, qayerga yo'qoldinglar? Rider? CJ? Chort, bu qitlar, onalaringni. Mayli, uchgacha sanab zarba beraman. 1, 2, 3. Yedirdim, karoshi. Qani, rasmga olish kerak bo'ladi. Mana Instagramga yangi post uchun rasm. Tak, to'xtanglar. Bu politsiya bo'lmasa-chi? Onasini emsan, bu oxir rider, CJ. Qanaqasiga blyad? Blyad, bu nima qilganlaring, Rider CJ?
Ah, vashim, lanati! Shunday urasanmi? Eksan onalaringni chart! Aytgancha, politsiya kiyimini sotib olardik keyin. Buni qayerdan oldilaring o'zi? Ha, aytgancha, qiziqyapsan aytaman. Bu kiyimlarni tanishimdan oldim. Tekinga oldim, uni mendan qarzi bor chunki. Qisqasi, qani ketdik. Bo'ldi, ketdik. Boshqa savol berma. Jenursen, menga qani kiyim unda? Salom, uni tanishim menman. O'lchamingiz nechchi? Sizga forma bor. Ishongim kelmayapti. Bu rasvo politsiyachilarning kiyimini kiyganimga. Jenursen, lanati formani. Chuvak, o'ylama. Bu ish tugagandan keyin politsiyachilarga tupurib qo'yamiz. Mening ham ularga tupurganim bor. Bu nima qilganing, mushukcham? Politsiya hozir keladi. Mana ular, yordam beringlar. Yordam, yordam. Bu kim? Bu xola chakoga, ana qarosal. Yurchi ko'ramiz. To'xta, bank nomarishimiz kerak. Bekorchilikka vaqtimiz yo'q. Onasini yapsin. Xo'p, ammo baribir xolaga yordam berishimiz kerak. Xudoga shukr. Mening mushukcham xavf ostida. Aniqrog'i daraxt tepasida tusholmay qolgan. Iltimos, uni qutqaringlar. Kel, bu xolaga rahming kelsin. Bu ishni sen qil. Iltimos. Mushugimni qutqaringlar. Bilyat, rejamizda abdala bo'ldi-ya. Men, albatta, chiqolaman tepaga. Bu, jinorgir, mushukni qutqara olaman. Oz qoldi, albatta. Lanati mushuk, nega tepaga chiqding-ya? Oppa, qo'lga tushding-ku lanati. Nimalar bo'lyapti o'zi? Daraxt nega tebranyapti? Qani bu yoqqa kel. Oppa, mana biz keldik. Mana xola, mushugingiz sog' va omon. Kattagan rahmat, ofitser. Mushukchamni qutqarganingiz uchun. Arzimaydi. Bu politsiya. Qo'shli yigitlar. Kim politsiyani chaqirdi? Tarjimon hamda dublyaj muallifi Shahzodbek Turopov. Film VMAX studiyasida ovozlashtirildi. Eng so'nggi tarjima filmlarni VMAX Studio YouTube kanalida tomosha qilishingiz mumkin.